Aka, mana shu bizni легенда stanog'imiz. Xudo xohlasa, aka, biron joyi qilt etmagan. Yaxshi ishlaydi. Endi avaylab ishlatiladida, ur solqimi. Shunga. Bunaqa chiziqlar qilib olganmiz 0 35 mikin, mana shunaqa narsalarga mo'ljallab urilaveradi buni. Nimalari yo'qda. Shunaqa narsa. Endi bu undan ham oldin olingan, mana 3 metrimiz, aka, mana. 3 metr ham o'ta yaxshi ishlaydi. Bu ana shu 7ga yarimni uraveradi bu ham. Mana birda uradi faqat, mana birda uradi faqat. Bu unaqa urolmaydi bu, короче. Mana yerlari varvara bo'lib ketibdi. Bu narsa qisib turamiz demak chekkasida. Shunaqa narsalar, aka, xullas. Bu ham Qo'qonniki. Endi avaylab ishlasangiz, bu ham ishlayveradi, aka. Mana joylari вообще yopiq. O'rta jich ochiq emas, shunaqa ekan. Shunaqa gaplarga, xudo xohlasa. Bu stanok endi bundan ham kuchliroq, baquvvatroq ishlangan, lekin masalan, unda qiladigan ishni ham men manonda qilaveraman. U nima qilsa, bunda ham qilsa bo'ladi, xullas, shunaqa narsa, aka.